Chevroletni yaxshi ko'rmaydigan o'zbekistonlikni o'zi bo'lmasa kerak. Mana bu ko'rib turganingiz sportivniy mashina. Corvette Stingray 1980-77-yillarda ishlab chiqarilgan hisoblanib, sport uchun maxsus qilingan edi. Hozirgi paytda esa havaskorlar prosta tak minishadi. Bu mashina 2 kishiga mo'ljallangan bo'lib, 4 ta baloni va 4 ta diskasi bor. Kamera va pakrushkalari ko'p yorilmaydi. Chidamli. Mana bu ko'rganingiz ruli, ichki saloni. Vobshe dahshat, krutoy ishlangan. Buning egasi qiz bola ekan, ammo ichkari dahshat.